Demak, real hayot yaratish qonunlari, real hayot yaratish asoslari. Bizani maktabdan, ну, o'zi bog'chadan, uyda ham, oilada ham, oilada ham shunaqa qilib qo'yishgan. Ya'ni biz har doim raqibchilikka o'rgatishgan. Mana masalan oilada, mana opangni qara, qanaqa. Mana akangni qara, mana uni qara. Даже onamiz ushsa ham, men seni yoshingda men bunaqa qilardim. Men seni yoshingda bunaqani bilardim deganda bizni o'ziga raqib qilib o'stirgan. Maktabda ham 5-chi, 2-chidan 2-chiga raqib bo'lib qoladi, 2-chi bilan 5-chi, ya'ni bir-biriga как dushman deydi. Olimpiadalarda 1-chi o'rin berish, 2-chi o'rin, 3-chi o'rin, sportda ham 1-chi o'rin, золотая медаль, да, oltin medal, kumush medal, bronza, bular hammasi o'sha raqibchilik. Har doim man, san o'tira tur, man qiling, man 1-chi bo'ling, man oldinga keting. Деген нәрсәлі үшін яратылынген әсілді. Ва реал хайот яратышызды мана машу фундамент бізаны асоси баске тортып тұрадыген баске реал хайотымызды еркен тула токс яратышке халақ бередіген омынладан. Айна рақыпчілік, хардойым сіз олдында болышыз, қогенлі сізден орқарауды болышым, қогенлі кетізден юрышым. Қазы бір дақиқа. Qolganlar orqaroqda yurishi, bular hammasi mana shu bizani man bo'lishim kerak, mandan boshqa hech kim bo'lmasligi kerak. U bilasizmi nima bilan teng? Men mana shu bilimlarimni o'rgansam-da, voy o'rgandim, endi bular hech kimga berishim kerak emas. O'zi zo'rg'a o'rgandim, shuncha pul ketdi, shuncha kuch ketdi. Yo'q, endi hech kimga berishim kerak emas deb o'tirsam, tushunasizmi? Mana bu faqat o'zingizni o'ylash. Albatta siz o'zingizni o'ylashingiz kerak, lekin siz tushunishingiz kerak, yozib oling. Siz o'zingizga yaxshi bo'lishini xohlayapsizmi? Yozib oling. Siz o'zingizga yaxshi bo'lishini xohlayapsizmi? Unda boshqalarga ham xuddi shu yaxshilikni tiling. Boshqalarga ham ana shu yaxshiligingizni berishga, unga ham xuddi shunaqa yaxshi bo'lishiga harakat qiling. Sizni bir o'zingizga yaxshi bo'lishi kerak emas. Boshqalar bilan ham bo'lishishga harakat qiling. Boshqalar olsa oldi, olmasa yo'q. U uni tanlovi. U uni karmasi, u uni hayotiy yo'li. Keragini oladi, kerakmasini olmaydi. Tushunasizmi? Uni bizaga aloqasi yo'q. Eng asosiysi siz bo'lishdingiz. Mana men hozir siz bilan bo'lishyapman informatsiya bilan-da. Men siz bilan bo'lishyapman. Siz uni olishingiz kerak bo'lsa olasiz, kerak emas bo'lsa olmaysiz. Lekin meni bo'lishayotgandagi meni asosiy maqsadim men his qilayotgan narsalarni siz ham his qila olishingiz. Men baxtli bo'la olayotgan narsalardan siz ham baxtli bo'la olishingiz. Biz siz bilan asosan hayotda yashayotganimizda O'zbekiston SNGni olsak-da uxlayotgan odamlar hali ezoterikadan xabari yo'q odamlar, u hammasi chuqur uyqudagi odamlar, duxovniy psixologiyadan xabari yo'q odamlar, o'zini ustida ishlamayotgan odamlar, bu chuqur uyqudagi odamlar va chuningki mana shu uxlayotgan odamlar, hali uyg'onmagan odamlar, biz O'zbekistondagi odamlar. Biz faqat o'zimizni o'ylaymiz. Faqat men. Mana hech sizga aybingiz yo'q, albatta mana boya karta jelaniyani yozganimizda nega biz tayyorlandik, buni endi biz bilan kutishimiz kerak deganga ohangga o'xshagan gap. Bu yerda sizni ayblamayapmiz sizlarni. Sizlarga bir shart qo'ymayapmiz. Yomon odam ekansiz shunaqa deb deyilmayapti. Просто aytilmoqchiki, biz faqat qo'llab-quvvatlashimiz kerak hammani. O'shanda biz ko'krakka chiqamiz. O'shanda biz resursga borgan sari kirib boramiz. Lola mani dugonam. Biz dugona bo'lib, birdaniga keyin men Qrimga ketganman-da, va o'sha Qrimdan 9 oyda umuman boshqa odam bo'lib qaytganman. Rahmat. Qaytganimdan keyin ancha odam tanir ekan Lola. Seminarlar orqali. Qaytganimdan keyin уже men boshqa odamman, уже eski qulay bo'lgan mushtariy yo'q. U paytda ismi mushtariy edi. Уже men boshqaman, boshqa nazarda qarayapman hayotga. И
Lola hali eski nazarda. Ya 9 oy oldingi nazarda. Va Lola bilan ishlash boshladik. Men Lolaga aytdim, menga administrator kerak. Lola da va ishlaymiz dedim. Lola u paytda insult kasal bo'lgandida, insultdan keyin endi ozgina hali vaqt o'tganda, hali yurishga qiynalardi, hali oyog'i og'rirdi. Va bir kun telefon qildida menga. Aytvatdi. Men ishlamayman boshqa dedi. Men charchadim. Qilmayman. Sen maza qilib o'tirar ekansan-da, men ishlar ekanman. Sen maza qilib uyingda men chunki faqat seminar paytiga boraman-ku-da. Seminarni asosiy organizovat qiladigan ishlarini administratorlar qiladi. Men o'tirar ekanman, men ishlar ekanman. Sovuqda charchadim, kerak emas. Puling ham, hech narsang ham kerak emas. Qilmaymanman. Ну, типа, bilasizmi, talab shunaqa bo'ladiki, yo sen ham men bilan teng ishla, yo men ishlamayman. Shunaqa paytda oldingi ongim bo'lganda eng zo'r javob qanaqa javob? Ishlamasang ishlama. Nima, men senga kam pul to'layman deb o'ylayapsan? Men senga zo'r pul to'layman, ishlama bor. Men odam topolmayman deb o'ylayapsan? 6 sekund odam topaman hozir. Mana bu eng oddiy standart javob. Bu standart javob. Qo'shilasizmi shunga? Qo'shilsanglar 10 sonini yozib yuboringlar-da, 10. То есть, eng standart javob ishlama. Men nima senga? Aman senga aman zo'r pul to'lardim. Да? Rosa zo'r pul. Mana bu eng standart javob. Ishlama, bor ketur. Lekin men aytdim, qiynaldingmi Lola dedim. Tushunasizmi? Energetik tarzda qo'lim uzatganman. Qiynaldingmi Lola dedim. Bo'lmasam uchi yaxshi gaplashmayapti men bilan. Mana shunaqa gaplashaman. Mana shunaqa to'n ishlamayman men. Qilmayman men hech narsani. Endi rus tilida albatta gapiryapti. Charchadim men. Menga kerakmi degandingda, menga ham kerak emas. U o'zini boqyapti, oilasini boqyapti. Menga ham farqi yo'q, men boshqa odam topib bu ishimni davom ettiraveraman. Lekin bizadagi asosiy maqsad o'zimizga berilgan sevgini boshqaga ham bera olish, boshqa bilan ham bo'lisha olish. Energetik tarzda qo'limni cho'zdimda, qiynalmasammi Lola dedim. Ha dedi, сразу yumshadi. Oyog'ing og'riyaptimi dedim, ha dedi. Muzlab ham qovatgandir dedim, ha dedi. Уже yumshadi. Уже sekin yig'iga kelyapti. Lola, sen yig'lavar dedim, men gapiraveraman dedim. Keyin aytdim, Lola, sen dedim, hozir turmush o'rtog'i yo'q edi u paytda. Men aytdim, sen hozir qizing bilan o'zingsan. Ozgina pulga yashayapti deyin. Oyoqlaring dedim, hozir boshida ancha paytdan beri yurmagani uchun bunaqa ko'p endi yurishni boshlagani uchun qiynalyapti, oyog'ing o'rganib ketadi dedim. Davay biz senga nima yangi yengillik yaratishimiz mumkin. Taksis gaplashaylik. Yana mamnaqa ishlar qilaylik. Og'ir narsalarni ko'tarman. Taksistlar yordam berishsin. Ko'tarishganiga pul ber ularga qo'liga. Men beraman o'sha pullarda, chunki Lola ko'tara olmaydi u narsalarni. Shuning uchun men aytdim, menda pulni atchotdan olib qolaveramiz, davay. Men beray o'sha pulni. Davay mamnaqa qilaylik. Yana nima qilsak bo'ladi? Yana qanday yengillashtirsak bo'ladi? Keyin men aytdim, menga sen bilan ishlash prosta mazza, men mazza qilmasam bilan ishlaganda. Sen shunaqa odamsan, sen bilan ishlaganda odam mazza qiladi. Dedim. Tushunasizmi? Va сразу yumshadi-da. Keyin men aytdim, bu dedim hozir vaqtincha, hozir o'sib ketasan, kelajaging vobshe o'zgarib ketadi. Bu hozir shu yo'ldan o'tmasang bo'ldi, men yoningdaman-ku dedim. Keyin birga o'tamiz, men senga yordam beraman dedim. Keyin birga o'tamiz bu narsalardan. Tushunasizmi? Bo'ldi, u Lola o'zgardi. U vobshe boshqa bu mavzuni ochmadi. O'shandan beri mana ishlaydi. Mana hozir Turtsiyada qizi bilan dam olyapti. O'ziga va qiziga bemalol bilet ololdi-da, turmush o'rtog'i yo'q, noldan boshlagan men bilan ishlashdi. Hozir klientlar qabul qiladi. Turtsiyaga bu ikkinchi borishi. Undan tashqari men hamma retritlarimda ishtirok etadi. Gruziyaga borganda, то есть u уже o'sibdi, u rivojlanyapti. O'sha narsadan o'tib oldi. Lekin standart javob. Ishlama, qilma. Menga ham kerak emas, men boshqa odam topaman deyish mana bu standart javob. Bu turtkilash, bu chertvarish, bu itarvarish. Odam har xil ahvolda bo'lishi mumkin. Siz ham shunaqa ahvolda bo'lasiz. Ko'pincha yomon ahvolda bo'lamiz, birovni bitta shirin gapiga zor bo'lib turamiz, tushunasizmi? Men turmush o'rtog'imga bir xilda telefon qilamanda, aytaman, xotin makiyajim. Menga yaxshi gaplar gapiring. O'zimni yomon his qilaman deyman. I boshlaydi turmush o'rtog'im erkalab.
hamma narsalarni, hamma narsalarni gapiradi. Borganimda undoq qilamiz. Oldingi borganimda mana bu yoqqa borib kelamiz. Mana bunaqalar qilib kelamiz. Men senga bunaqa olib qo'ydim, o'zim ovqatlantirib qo'yaman. Mana shunaqalar gapiradi, bo'ldi. Всё, men o'zimga keldim. То есть даже o'zingizga bir xilda sevgingiz yetmay qoladi bu. O'zingizga bir xilda o'zingizni qo'llab-quvvatlashingiz yetmay qoladi, tushunasizmi? Xuddi shundoq ularda ham bo'ladi. Yomon holatda kirib keladi. Men просто qo'lini silab o'tiraman, boshini silayman-da, choy qilib beraman, erkalayman. То есть oldin bo'lganda standart holat bo'lganda men nima degan bo'lardim? Qovog'ingizni osmagansiz. Uyga kelganda unaqa kayfiyatda kelmang, ishdagi muammolaringiz olib kelmang uyga. Tanishmisizlarga? Nega endi men buni kutishim kerak? Men kutmayman. Men mana bunaqa qilib kelyapman. Men kutmayman. Mana tushunmasiz-a? Bu bilan aytmoqchimanki, har doim qo'llab-quvvatlashga harakat qiling. Ilojingiz boricha, sevgingizni bera olganingizcha. Chunki siz tushuning, boshqa odamlar yo'q tashqi muhitdagi odamlar. Ular sizni aksiz, siz ularni qo'llab-quvvatlaganingizda siz aslida o'zingizni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Muhabbat, привет, дорогая. Siz aslida o'zingizni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Aslida o'zingizga sevgi berayotgan bo'lasiz. Chunki u sizni aksiz-ku, u inson yo'q, u inson mavjud emas. Siz unga kelman, qo'lim musha, kelman bilan birga ketamiz, qiynaldingmi? Yur, yur birga ketamiz deganingizda faqat zo'r, zo'r o'sish bo'ladi. Umuman real hayotingiz o'zgarib ketadi. Bir kun dachaga bordik-da hammamiz dam olishga. O'zimizga yaqin qizlar bilan. Endi men endi o'zgarib kelganman, lekin dugonalarim hali atrofimda o'zgarmagan-ku. Men kasal bo'lib yotganimda dachada mazam bo'lmayapti-da. I qizlar kelishyapti tepamga. Yotibsam. O'tmayaptimi boshing? O'tmayapti desam. Chiqmaysan ko'chaga yotaverasanmi? Mayli, biz ketdik bo'lmasa. Ketdik qizlar, ketdik. Mayli, yotaversin, ketdik. Tushunyapsizmi? Bu ham tanishmi sizlarga? Keyin men tushundim, ular bilishmaydi hali bu narsalarni-da, ular hali bu narsalarni tushunishmaydi. Men sabr bilan, mehr bilan ular kasal bo'lganda boshqacha model berdim. Chunki biz nima model asosida yashardik, qani bitta eslab olaylik, yozing. Nima formulalar asosida yashardik? Berganini model qilib, formula qilib yashayveramiz. Olganimiz ota-onaning munosabati, ota-onaning qo'shniga munosabati, maktabdagi o'qituvchining munosabati, o'rtoqlaringizning munosabati, ammo xolingizning munosabati. Да, я вас тоже наконец-то увидела. Hammani munosabatini formula qilib, hammani munosabatini model qilamizda, o'sha munosabatda yashayveramiz. O'sha qizni sevgi berishi bilmaydi deb o'ylayapsizmi? Siz sevgi berishi bilmayman deb o'ylayapsizmi? Bilasiz. Biz просто ko'rganimizni qilamiz. Tushunasizmi? Bizga model kerak. A u modelni biz yaratishimiz kerak. Da? Biz u modelni ko'proq retritda juda kuchli yaratamiz-da, chunki meni yonimda yaratilinadi. Men o'zim ushlab turaman o'zim boshchiligimda. Va men o'sha qizlar kasal bo'lganda, вот, например, qizlar kasal bo'lib yotib qoldi, masalan, Lolani olaylik-da. Siz aytardim, "Volochka, jonginam, kasal bo'lding. Hozir men senga shunaqa zo'r choy qilaman. Вообще o'zingni zo'r his qilasan, choy qilib berardim, qo'llarimni silab o'tirardim, erkalardim. Xohlaganimcha keman tizimga boshingni qo'ydirdim. Aylanishga biz hozir aylanib kelamiz, senga nima olib kelay? To'y sizni tashab ketmayapmiz. Biz aylanamiz, lekin aylanayotganda biz sen haqingda o'ylaymiz. Agar sen hozir narsa zakaz qilsang, senga olib kelamiz. Narsalarni olib kelardim, ochib oldiga chiroyli qo'yib qo'yib yedirib, bo'ldi, odam tuzalib, soppa-sog' bo'ladi. Tushunyapsizmi? Tushunolmaysizmi shuni? Da, televizor, da, ko'rsatuvlar, shoular, o'rtoqlaringiz, tam qo'shnilaringiz, amma xolingiz, u hammasi. Вот понимаете, да? Поэтому bu modelni o'zgartirishimiz shart. Mana shu guruhdan boshlang. Mana bu guruhda hozir hammalar bitta mavzudasizlar, hammalar bitta jarayondasizlar. Mana shu guruhdan boshlash kerak. Har doim qo'llab-quvvatlang. Ko'proq uchrashib turinglar. Ko'proq gaplashib turinglar. Gaplashganda ham, uchrashganingizda ham qo'llab-quvvatlash asosida bo'lsin. Uchrashuvlaringizlar, gaplaringizlar, tushunasizmi? Это очень важно, bu juda ham muhim bizga.